Men Yusupova Baxtigul Elmamotovna Akademik Mahmud Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik ilmiy tadqiqot institutining tayanch doktoranti bo'laman. Va men bu institutda o'zimning ilmiy ishimni sitrus o'simliklari genofondini o'rganish va ulardan seleksiya uchun birlamchi material ajratish mavzusida ilmiy ishimni olib bormoqdaman. Ilmiy tadqiqot institutining 34-konturida joylashgan xandaklarda sitrus o'simliklarining turli xil navlari yetishtirilib kelinmoqda. Ushbu xandagimiz albatta sitrus o'simliklarini tashqi muhit omillaridan, past harorat, shamollardan himoya qilish maqsadida tashkil etilgan bo'lib, bugungi kunda limonning bir necha xil turlari va duragaylari, apelsin, mandarin va greypfrut navlari yetishtirilib kelinmoqda.